Iftorligiga kiyib borishga narsa qidiryotgandik. Shuba kiyib bo'lmaydi hozir, bilyapsiz. Ja unaqa suv emas-ku. Mana shunaqa narsalar kiyib olsangiz, onajoningizga olib bersangiz, o'zingiz ham kiyib olsangiz bo'ladi. Hamma yoshga ketaveradigan narsa, расцветка laridan bor. Alkantara, qora ranglisi, material состав ida tabiiy narsalar ishlatilgan. Yoqalaridagi, qo'llaridagi отделка lari ham, норка lari hammasi natural. Katta 6XL, 7XL ham bor. Yozda ham, qishda ham, kuzda ham, bahorda ham верхняя одежда bilan shug'ullanamiz. Плащёвка lar, shubalar, paltolar, paltolarni har xil bor, har xil качество da bor. Yomoni yo'q-u, lekin o'rtachasi bor, qimmati bor, qimmatidan qimmatrog'i ham bor, har xili bor. Ko'ryapsizlar ranglarini. Bir-biridan chiroyli. Boyagi materialda kaltasi, uzunligi 65 santimetrlik. Do'konimiz Toshkent shahar, General Uzoqov ko'chasida joylashgan. Orzu chorrahasidan Archa ko'chaga ketaverishinglarda ikkinchi svetoforga yetmasdan ikkala do'konimizda ham keladi. Birinchi palto do'konimda keladi, 100 metrdan keyin shuba do'konimizda. Xohlasa tez kunda uchinchi do'konimizdan ochish arafasidamiz. Hammani do'konimizda kutamiz.